O'sha Ronaldoni prime davrdagi formasi. Bitta layk qo'yib qo'yaverasizlar bunga. Narxi 220 000 so'm. Eng качественный, eng bombasi. Bu yoqda Nike Air Zoomdan juda ham chiroyli ishlab chiqarilgan, ko'k rangida, narxi 350 000 so'm. Undan keyin mana bunaqa tegi kesilgan носки dan olib ketishyapti. Buni narxi 35 000 so'm. И Chempionlar Ligasida oxirgi o'ynalayotgan Kopto. Buni narxi 130 000 so'm. Bu yerda hamma narsani mana shu ukamiz olyaptilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz nima, ukam? Azizbek. Azizbek ukamizlar shunaqa komplekt qilib ketyaptilar, lekin juda ham zo'r komplekt bo'libdi. Ukam, sizga bu narsalar yoqdimi, yoqmadimi? Yoqdi. Xo'p, qolganlarni ham do'konimizga kelishni tavsiya qilasizmi yoki yo'qmi? Tavsiya qilaman. Tavsiya qilasiz? Eng zo'ri. Rahmat, ukajonim. Bizani qayerdan kuzatib keldingiz? YouTube'mi, Instagrammi? Ikkalasidan. Ikkalasidan ham. Kimga shunaqa komplektlar yoki mana bunaqa koptolar, eng chiroyli, eng zo'r, eng oxirgi koptolar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol qayerga kelaversin? Elis Kortga. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar. Charchamanglar, kelaverasizlar.